Короче, bolalar, Mosbetdan полностью ro'yxatdan o'tib, qanaqa nima bonus hammasini o'rgataman. Mana bu bitta ko'rib beramiz. Shuni hammasini Mosbet orqasidan oldim onasini sizga. Qaranglar. Bu yerda endi sizlarga kerakli narsa eslatma. Bonus beramiz deyapti. Bonus bosamiz. Bu yerda O'zbekistondan bo'lsa, O'zbekistonni belgilaymiz. Valyutani O'zbekiston. Bu yerga promokodga katta harfda iSphere promokodini o'tamiz. Bitta buni bosamiz. Всё, tasdiqlandi. Ro'yxatdan o'tish bosamiz. Всё, hamma narsa tayyor. Bu yoqqa bitta elektron pochta, bitta nomer kiritasizlar, всё, нормально. Mana 14 Pro Max oldim, o'shani orqasidan 16 oldim. Mana доказать, всё, hamma narsa olganman. Sizlarga maslahatim, Expert, Expert hammasidan bir marta bonus berdimi, shundan o'yinlarda chiqib ketinglar, bo'ldi. Boshqa o'ynab o'tirmanglar. O'ynanglar. Yangi akkaunt ochinglarda promokoddan shunday kiringlar, bonus olinglarda shunday chiqib ketinglar. Всё, bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas. Mana Mosbet akkauntda ham yotibdi, 9 million pul yotibdi. Ertaga как раз yechib olaman dagin, mana bu yer tepaga yana bitta monitor qo'yib qo'yaman. Sizlarga maslahat berdimi, chiqib ketinglar. Всё, mana bu yerda bo'ldi. Ha, qilamiz deb qo'yak. Qara, Humo, Uzcard, Uzcard hammasi turibdi. Shuni eng kamida 100 mingga to'ldiramiz. Всё, shunda kazinoga kiramiz, bonus, нормальный bonus beradi. Chunki sizlar yangi игрок sizlar. Yangi игрок ka нормальный bonus beradi. Давай, bolalar.